Barchalarga assalomu alaykum. Bugun biz sizlar bilan yana Victoretta kanalida ko'rishganimdan xursandman. Yebichkani oldinglar narsalar qo'yinglar, kanalga like va подписка bosib esdan chiqarmaymiz. Bo'lmasa bugun bizda ekstremal beknma chog' bo'ladi. Do'stlar, mana shu yerda Shomurodov Eldor и Fazullayevnikini qilyapti. Ну mayli, bu bolani ismi Muhammad Solih. Bu bola hozir sanaydi, meni topishga harakat qiladi, do'stlar. Shuning uchun like va подписка ni ayamaymiz. Kanalga like va подписка bosishni esdan chiqarmaymiz. Bo'lmasam bu bola 60 gacha sanaydi hozir. Bo'lmasa boshlang, do'stlar. Xo'sh, do'stlar, ketyapman sekin-sekin. Xo'sh, mana shunaqa joylarda, territoriyalarda hozir ketyapman. Qayerga bo'lsam bo'larkan? U sekin o'tib olish kerak shu yerdan. Hop. Qayerdan bo'larkan? Hop. Hop, men hozir hop. Yo'nalishim mana shu yerga bekinaman. Do'stlar, mana shu yerda bekinaman. Hop, men joylashib oldim. Do'stlar, joylashib oldim. Endi sekin bu bolani kelishini kutamiz, do'stlar. Keyingi videoda ikkinchi qismi, agar ikkinchi video, ikkinchi qismi chiqish uchun menga bo'pti 50 ta like yig'ishidagi reja, bo'lmasa 30 ta, chunki kanalda yangiman, YouTube'da yangi bo'laman. Shuning uchun hech bo'lmasa 30 ta подписчик yig'ib beringlar menga. O'shanda ikkinchi qismi chiqadi. Hozir bu bolani topib bo'lsam, lekin keyingi safarda 4 ta yo 3 ta bola bilan o'ynaymiz. Ekstremal bekinmachoqda. O'shaning uchun va ekstremal bekinmachoqda ikkinchi qismida sovrin bilan и yutqizgan odamni наказание bo'ladi. O'sha наказание ni bajaradi, yutgan odam pulni olib ketadi. O'shaning uchun kanalga like va obuna, like'da 30 ta yoki hech bo'lmasa 50 ta qilib qo'yinglar. O'shanda ikkinchi qismi chiqadi. Xo'sh, do'stlar, shu bekinib oldim. Endi kutamiz ona bolani. Do'stlar, mana shu yerda yuribdi. Mana shu yerda yuribdi. Ana, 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 ana ketyapti, ketyapti do'stlar. U ko'rmayapti bizni. Ko'rmayapti. Qo'lini kimga ko'taryapti, hayronman. Kimgadir kelyapti. Voy. O'shancha like va подписка bosib qo'yinglar, do'stlar. Qanday mana shu yerdan ko'rmasdan o'tib ketdi. Bitta joyda ko'rsataman sizlarga, qaranglar. Chuqurligini qaranglar bu yerda. Qani. Mana ketyapti. Ketyapti, ketyapti. Voy, qanday qilib нереальный holat bo'lib ketdi-yu. Ko'rmasdan o'tib ketib qoldi. Просто o'shaning uchun like va подписка обязательно bosamiz ikkinchi qismini ko'rishinglar uchun, do'stlar. Hop. Hozir qaytamiz. Do'stlar, нереальный holat bo'ldi. Nariyoqqa ketib yubordi u bola. Biz ko'rmadi, ko'rmadi. Ko'rmadi. O'shaning uchun hozir yo'nalishni o'zgartiraman, do'stlar. Hop, обязательно like va подписка. Hop, men hozir yo'nalishimni o'zgartirgim ketyapman. Yo'nalishimni o'zgartirgani boshqa joyga ketdim, chunki meni bitta joyda aylanib yuraversa ko'rib qoladi. O'shaning uchun yo'nalishni o'zgartiryapmiz, ya'ni bekingan joyimni o'zgartiryapman. U bola nariyoqqa ketdi. Bizni ko'rmadi, ishoninglar. Bizni ko'rmadi. Atak motomgacha qo'ysam bo'ladi-ku. Endi g'alati bo'laman. Qilib tushmayman deb o'ylayman. Kelmayapti. Kelmayapti, kelmayapti. Kelmayapti. Hop, sekin men qo'to'laman. Ko'rmaydi. Ichki ikki. Endi men podvalga bekin shu mumkin. Turibdi, 17. Turibdi, rostlar. 17 turibdi. Ona, ketyapti. Ketyapti, do'stlar, ketyapti. Ketyapti. Ko'rmayapti nahotki. Ko'rmayapti. Sekin podvalga kirib oldik. Ko'rmadi bizni. Biz ko'rmadi. Ko'rmayapti ham. Chiqamiz, chiqamiz. Hop. Hozir, do'stlar, qaytamiz. Do'stlar, biz boshqa joyga bekinib qoldik. Rano bizni istayapti haliyam. O'zi haliyam istayapti. Hop. Лайк va подписка обязательно kerak, уже ko'paytirib yubordim. O'shaning uchun mehnatimizga yarasha layk va подписка bo'lib qo'yinglar. Hozir onam bilan ko'rsam. Qani? Qani? Yo'q, ketib qoldi. Do'stlar, ketib qoldi. Biz ko'rmadi. Hozir yana yo'nalishimiz, ya'ni bekingan joyimizni o'zgartiramiz. Qaytamiz keyin. Xo'sh, do'stlar, men qaytib oldim. Sekin hech kim yo'qligida ketdik. Bosamiz, bosamiz, bosamiz. Bizni ko'rmasin, ko'rmasin. Yana ko'rmay qoldi. Yana ko'rmay qoldi. Ko'rmayapti. Ko'rmayotganda foydalana kerak. Ko'rmadi. Do'stlar, ko'rmadi. Ko'rmadi. Bunaqa kontent uchun obuna bo'lib qo'yish kerak, do'stlar. Hop. Sekin orqaga qaytib yuraylik. Charchadim. Hozir qaytamiz. Uy, ana ko'rib qoldi. Ko'rib qoldi, do'stlar. Qanday qilib? Boya ko'rdi, qochib ketuvdim. Bu qanday qilib topding? Ha. Ha. To'ng'ich qo'ygan ekan, ko'rib qoldi, lekin men qochib ketdim. Lekin baribir topib oldi meni. Do'stlar, bu videoni ikkinchi qismi chiqishi uchun обязательно 30 ta yo 50 ta like, hech bo'lmasa 5 ta obunachi yig'ib berishinglar kerak bizga. Xo'p, ikkinchi qismi kamida 3 kun yo ertaga chiqadi. O'shaning uchun tezroq like va подписка bo'lib qo'yasiz. Hammaga xayr, do'stlar.